Hazreti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özlerinin bir hadisi mübareklerde merhamet kılgen ikenler ki An Sa'd ibn Hilal enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal Ayetliler ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uyleniniz nasıl kaldırınız hamda köpeyiniz Bas men qiyomat kuni sizlardek ummat ko'pligi bilan faxrlanaman degan ekanlar. Oilada farzandni tarbiyasini qilishlik. Uylangandan uning e'tiboriga e'tiborni qilishlik avvalo er kishining vazifasi bo'lar ekan. Bitta voqeani shu joyda bir tarbiyalik farzand qanday bo'lishligini va undan kelajakda qanday zurriyot qolishligi to'g'risida ulamoi ikromlarimiz bir voqeani yozib qoldirgan ekanlar. Sobit degan bir balog'atga yetgan yigit hovlisidan ariq oqadigan suv oqadigan ariq o'tgan ekan. Shunda qo'lini yuvib tursa bir qirmizi olma oqib keladi. Oladi-yu juda ham havasi ketib bir tishlaydi. Bir tishlab uni yegandan keyin o'ylab qoladi. Bu olmaning egasi kim? Men birovning haqqini yeb qo'ymadimmi? Deb oriq bo'ylab yuqoriga ketadi. Bir joyga borsa bir qo'rg'on, qo'rg'onning ichiga mundoq qarasa, olmalar osilib suvga egilib turibdi. Olmalar suvga har zamon bittadan tushadi. Bog'ning egasini chaqirib aytgan ekan, mana shu olma sizdan oqib borganga o'xshaydi. Men bilmasdan bir tishlab yeb qo'ydim. Shuning haqqini ado qilishlikni sizdan so'rab keldim. Nima desangiz men beraman, desa bog'ning egasi aytgan ekanki, buni haqqini oqlashing uchun menga 3 yil xizmat qilib berasan. Rozi bo'pti. 3 yildan keyin sekin borib taqsir 3 yil to'ldi. Aytgan va'dangizga binoan meni bir tishlagan olmani haqqini oqlab bering desa, yo'q, men yana bir ko'raman degandim. Endi yana bir shartim bor. Shartim shuki, mening bir qizim bor. Ko'zi ko'r, qulog'i kar, oyog'i yura olmaydi, qo'li ishlamaydi. Ana shu qizimni nikohinga olsang, senga nikoh qilib bersam, shunda bir tishlagan olmaning haqqidan men rozi bo'laman. Rozi bo'pti. Nikoh o'qilibdi. Keyin chimildi go'shangaga kirsa bir hurliqo qiz turgan ekan. Hayron bo'lib borib qaynatasiga iltimos qildiki, menga qo'li yo'q, oyog'i ishlamaydi va hokazo hokazo degandingiz. Bu soppa sog' bir qiz go'shangada o'tiribdi. To'g'ri degan ekan. Mening qizim haromga qaramaydi, ko'zi ko'r. Harom so'zni eshitmaydi, quloqi kar. Harom ishlarga, man qilingan ishga oyog'ini bosmaydi, oyog'i ishlamaydi. Va qo'lini ham harom ishlarga ishlatmaydi. Shuning uchun senga o'xshagan, birovning haqqidan qo'rqadigan sof yigitni istab yurgan edim. Seni 3 yil sinadim. Bugun qizimni senga nikoh qilib berishlikka qaror qildim degan ekan. Sobit degan kishidan bu ikkala nikohdan dunyoga kelgan farzand Nu'man ibn Sobit bo'lgan ekan. Nu'man ibn Sobit mazhab boshimiz Hazrati Imom Azam rahimahulloh taolo. Bir kuni yoshlik bor davrida Imom Azam Qur'oni Karimni 3 kunda yod qilgan ekan, Alloh shunday muhofaza bergan ekan. Onalariga kelib, onajon, men Qur'onni 3 kunda yod qilib oldim deb quvonib gapirsa, onasi aytgan ekanki, agar otang o'sha ariqda oqib kelgan olmani bir tishlamaganda edi, sen bir kunda Qur'onni yod qilarding degan ekan. Demak, biz farzandlarimizni mana shunday yetuk kishilar bo'lib yetishligi uchun avval o'zimiz oilamizni shirin go'zal qilib qo'yishligimiz kerak bo'lar ekan.